yigirma sakkizdan yigirma bir va to'qqizdan olti e kasrlarni taqqoslashda katta kichik yoki teng belgilardan foydalaning ko'rib turganingizdek bugungi videoymizda ham biz kasrlarni taqqoslashimiz kerak ekan shu paytgacha bo'lgan videolarda biz kasrlarni taqqoslashni qanday usullarini ko'rdik agar kasrlarning mahrajlari bir biriga teng bo'lsa biz ularni suratlarni taqqoslash orqali aniqlashimiz mumkin edi yoki aytaylik ularning suratlari teng bo'lganda mahrajlarni ya'ni katta kichikligiga qarab kasrlarni solishtirishimiz ancha osonroq bo'lar edi ana endi bu yerda biz kasrlarimizga bizga berilgan kasrlarga ahamiyat beradigan bo'lsak ularning mahrajlari ham suratlari ham turli xil ya'ni ikki xil va bunday holatda nima qilamiz bunday holatda bizda ikki xil yo'l mavjud ya'ni ikki xil usuldan foydalangan holatda mana shu misolni kasrlarni taqqoslashimiz mumkin bo'ladi aytaylik ulardan biri mana shu kasrlarni umumiy mahrajga olib kelib ularning suratlarini solishtirish yoki ikkinchi yo'li bizda mana shu kasrlarni birinchi navbatda soddalashtirib olgan holatda ularni ya'ni biroz kichkinaroq bo'lgan kasrlarga olib kelib ularni solishtirish demak kelinglar ikkinchi yo'ldan foydalangan holatda misolni yechishga harakat qilib ko'ramiz keyin biz aytgan birinchi yo'lga qaytgan holatda ularni umumiy mahrajga olib kelamiz demak bu yerda yigirma sakkizdan yigirma bir va to'qqizdan olti kasrlarni birinchi navbatda soddalashtirib olishimiz kerak ekan men biroz mana shu o'rtadan yozib olaman demak yigirma sakkizdan yigirma bir bu kasrni qanday qilib solishtirishimiz mumkin ahamiyat bergan bo'lsangiz kasrimizning surat va mahraji yettiga qoldiqsiz bo'linadi shuning uchun kelinglar yettiga bo'lamiz va yigirma birni yettiga bo'ladigan bo'lsak bizda uchga teng yigirma sakkizni yettiga bo'ladigan bo'lsak to'rtga teng bo'ladi va xuddi shu ko'rinishda to'qqizdan olti kasrimizni ham biz a, ya'ni soddalashtirib olishimiz kerak bo'ladi to'qqiz va olti bizda uchga qoldiqsiz bo'lingani uchun kelinglar uni uchga bo'lib qo'yamiz ya'ni oltini uchga bo'lsak bizda ikkiga teng to'qqizni uchga bo'ladigan bo'lsak bizda uchga teng ko'rib turganingizdek bizga berilgan kasrlarni biz soddalashtirilgan holatda ifodalab oldik ya'ni uchdan ikki va to'rtdan uch va bu kasrlarni agar bu yerga yozib oladigan bo'lsak bizda yigirma sakkizdan yigirma bir kasri to'rtdan uchga to'qqizdan olti kasri esa uchdan ikkiga teng bo'ldi va so'zini qo'yib qo'yamiz va bu yerda ularni solishtirishni boshladik unda ana endi solishtirish bir muncha yengilroq bo'ladi birinchi navbatda biz bu ya'ni kasrlar uchun umumiy mahraj topib olamiz va to'rt va uch uchun umumiy mahraj mana shu kasrlarimizning ko'paytmasi bo'ladi yoki eng kichik umumiy karralisi albatta bu mahrajlarning ya'ni sonlarning ko'paytmasi to'rt ko'paytirilgan uch bizda o'n ikkiga teng o'n ikki deb yozib olamiz o'n ikki mana bu yerga va so'zini qo'yib qo'yamiz o'n ikkini qanday aniqladingiz degan savol tug'ilayotgan bo'lsa bu yerda ularning ko'paytmasi yoki eng kichik umumiy karralisi dedim eng kichik umumiy karralisi bu yerda to'rtni agar bo'laklarga bo'lib oladigan bo'lsak bu ikki ko'paytirilgan ikkiga teng va uchning o'zi bu yerda uch ko'paytirilgan birga teng bo'lgani uchun eng kichik umumiy karralida biz bu sonlarning ko'paytmasini olar edik ya'ni ikki ko'paytirilgan ikki ko'paytirilgan uch bu bizda o'n ikkiga teng va ko'rib turganingizdek mana shunday qilib umumiy mahrajni aniqlab oldik ana endi bu yerda to'rtni o'n ikkiga ya'ni olib kelish uchun biz uchga ko'paytirdik demak biz uchni ham uchga ko'paytirishimiz kerak ana o'shanda bizda mana shu to'rtdan uchga teng bo'lgan kasr hosil bo'ladi uchkara uch bizda to'qqizga teng bo'ladi ana endi mana bu uchga ahamiyat bering uchni biz to'rtga ko'paytirdik va o'n ikkini hosil qildik va xuddi shu ko'rinishda agar ikkini ham to'rtga ko'paytiradigan bo'lsak bizda sakkiz natijasi hosil bo'ladi va mana shu kasrga teng bo'lgan kasr hosil bo'ladi ko'rib turganingizdek o'n ikkidan to'qqiz va o'n ikkidan sakkiz kasrlari bizda paydo bo'ldi va bu kasrlarni qanday solishtiramiz kelinglar ularni yozib olamiz o'n ikkidan to'qqiz va o'n ikkidan sakkiz demak bizda bir qonun bor edi qoida desak ham bo'ladi ya'ni bizda mahrajlari teng bo'lgan kasrlarni solishtirayotganda ularning suratlariga ahamiyat beramiz va suratlari qay biri katta bo'lsa o'sha son katta bo'ladi ya'ni bu yerda to'qqiz va sakkizni qay biri katta desam barchamiz bir og'ozdan to'qqiz katta deymiz shuning uchun bizda o'n ikkidan to'qqiz katta ya'ni o'n ikkidan to'qqiz bizda to'rtdan uchga bu esa yigirma sakkizdan yigirma birga teng demak bu yerda yigirma sakkizdan yigirma bir va to'qqizdan oltini solishtiradigan bo'lsak yigirma sakkizdan yigirma bir katta ekan ko'rib turganingizdek <Studio> bu biz yechishimiz mumkin bo'lgan usullardan biri edi ana endi kelinglar navbatdagi ya'ni men birinchi navbatda aytgan usulimdan foydalangan holatda misolni yechishga harakat qilib ko'ramiz aytaylik biz bu yerda yigirma bir taqsim yigirma sakkiz va olti taqsim to'qqizni ifodalab olamiz va bular uchun umumiy mahrajni aniqlab olishimiz kerak bo'ladi umumiy mahraj albatta bu sonlarni ko'paytmasa bo'ladi agar biz bu sonlarni bo'laklarga ajratib chiqadigan bo'lsak aytaylik yigirma sakkizni qanday bo'laklarga ajratishimiz mumkin bu bizda ikki ko'paytirilgan o'n to'rtga teng o'n to'rt esa yetti ko'paytirilgan ikkiga teng va mana bu to'qqizga ahamiyat beradigan bo'lsak bizda uch ko'paytirilgan uch va ularning ko'paytuvchilariga ahamiyat bersak biz eng kichik umumiy karralida bir xil bo'lgan ko'paytuvchilarni ko'paytirishimiz kerak edi lekin bu yerda ikki ko'paytirilgan yetti ko'paytirilgan ikki ya'ni yigirma sakkiz uch ko'paytirilgan uch to'qqiz ya'ni yigirma sakkiz ko'paytirilgan to'qqizning barcha ko'paytiruvchilarini bir biriga ko'paytirib umumiy mahrajni hosil qilib olganimiz to'g'ri bo'ladi demak bu ya'ni yigirma sakkiz va to'qqiz uchun umumiy mahraj yigirma sakkiz ko'paytirilgan to'qqizga teng bo'ladi demak yigirma sakkizni to'qqizga ko'paytiradigan bo'lsak to'qqiz kara sakkiz bizda yetmish ikkiga teng yetmish ikkining ikkisini birlar xonasiga yettisini esa o'nlar o'nlar xonasiga va to'qqizni ikkiga ko'paytirsak o'n sakkiz o'n sakkizga yettini qo'shsak yigirma beshga teng ekan demak bu kasrlarimiz uchun bizdagi umumiy mahraj ikki yuz ellik ikkiga teng ekan mana ko'rib turganingizdek yozib olamiz ikki yuz ellik ikki ana endi ularni mana shu ya'ni suratlarni ham ikki yuz ellikka ya'ni ikki yuz ellik ikkiga teng bo'lgan suratlarga ya'ni to'qqizga ko'paytirgan holatda olib kelamiz demak biz yigirma sakkizni to'qqizga ko'paytirdik va ikki yuz ellik ikkini hosil qildik va mana shu mantiqdan kelib chiqadigan bo'lsak yigirma birni ham to'qqizga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi ana o'shanda mana shu kasrga teng bo'lgan kasr hosil bo'ladi demak yigirma birni to'qqizga ko'paytiramiz to'qqiz kara bir bizda to'qqizga teng to'qqizni ikkiga ko'paytirsak o'n sakkiz mana shunday tartibda to'qqizni biz yigirma sakkizga ko'paytirdik va ikki yuz ellik ikkini hosil qildik demak ki, bu yerda oltini ham yigirma sakkizga ko'paytiramiz oltini yigirmaga ko'paytirsak bir yuz yigirmaga ten. teng oltini sakkizga ko'paytirsak qirq sakkizga bir yuz yigirmaga qirq sakkizni qo'shadigan bo'lsak bir yuz oltmish sakkizga teng bo'ladi ko'rib turganingizdek mahrajlari bir xil bo'lgan kasrlar hosil bo'ldi va suratlarni solishtiradigan bo'lsak bu yerda surati katta bo'lgani katta ekan ko'rib turganingizdek biz bu yerda mana shu ya'ni mahrajlarni bir ko'rinishga olib kelganimizdan so'ng ya'ni solishtirishni ancha osonroq awesome amalga oshirdik va bu bizda yana xuddi o'sha natija ya'ni mana bu yerda takrorlangan natijaga teng bo'ldi ya'ni xulosa qilib aytadigan bo'lsak yigirma sakkizdan yigirma bir to'qqizdan oltidan katta ekan